Sizler hem bitti mücağılı ilerleyin, ne çıkıyorlar, ne çıkıyorlardan aynen erken. Ana bu kolaj, onu var. Kıtağımız, ondan taşkarı koçkorlarımız var. Paşti 50 kilo, 60 kilo, jüvevesi koçkorlarımız bana. Gördürsüler. Bette sonu ne işte ki of şey. Hürmetli abonacılar, ondan taşkarı bu hakemiz bana hazır ki halette, hazır ki vakitte. Ana şu paxtayam ishlab chiqarilarkan bu yerda haligi to'shaklarga ishlatiladigan oppo unaqa toy paxta qilib chiqarib berilarkanda aka. Ha, shunaqa kelinlarga chiqariladi. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va yagat tuskana nashrati obunachilari. Mana bugun 19-iyun hafta kuniga bugun dushanba. Bugungi videoroligimiz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Zilxada biz. Zilxa qishlog'i bo'ladimi aka? Qishlog'i, Zilxa qishlog'i. Zilxa qishlog'ida biz. Xudo xolasa bu yerda haqiqiy dehqon akamiz juda ham a'lo darajada buqalarni boqib qo'yibdilar. Xudo xolasa mana shu buqalarni abzor qilib o'tib ketamiz. Undan tashqari qo'chqorlarimiz bor. Pashti 50 kilo, 60 kilo jvovesda qo'chqorlarimiz mana. Ko'rib turibsizlar. Batta soni nechta aka u fishi? Qo'chqorlarimiz 60 ta. U fishi qo'chqorlarimiz hozir u nari tomondagi fermamizda ham bor, xudo xolasa. U tomondagi, bu tomondagi bo'lib u fishi 60 kilo mana qo'chqorlarimiz oldi mana kurachchilar chiqqan. Chiqqan, chiqqan. Qurbon hayitga bemalol. Qurbon hayitga bemalol 10 tarsa bo'ladigan variantlarda bor. Bularda ham narxini tanishtiramiz. Undan tashqari mana shu qo'larimiz ham bor mana sotiladi. Bularning ichida mana katta-kattalari ham bor. Bularning ichidan qurbon hayitga ham sotilaveradi. Qolganlarini qossobagalarimiz ham, u kattalariga ham aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa, optim hammasi sotiladi. Qiziqqan ukalarimizga ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Bular nima bilan boqilgan? Qachon olingan? Xudo xolasa, shularni qo'ldan kelgancha yoritib beraman. Uf, shum kekirtirib yubordi. Zubu buqani, aka. Turishini qarang, jonivor. Videolarimizga like-lar bosib qo'yasizlar, bizdan yiroqlashmanglar. Videorolik boshladik. Hurmatli obunachilar, Aberdeen Angus'lar mana. Option kelgan xudo xolasa. Xo'p, hurmatli obunachilar, biz video rolikni boshladik. Birinchi mashina Angus'larimiz sotiladiganlar ko'rsataylikka. Hammasi sotiladi. Hammasi sotiladi. Guvonlik qadvatalgan sotiladi bari. Xudo xolasa. Bularda aka, jvovesi hozir o'rtacha o'sha eng kichigi mana 400 kilo kelsa kerak aka, 450 kilo kelsa kerak. 400 kilo. 400-450 kilodan boshlab hurmatli obunachilar mana, mana anguslarimiz ham chiqib qolsa kerak aka, bir 600 kilo mashinalar. 580-600 kilo chiqadi. 580-600 kilo oralig'ida bo'libdi mana jonivorlar. Bular qachon olingan aka? Bular 7 oy bo'ldi olinganiga. Bir kichinaligida olingan. Ha, 7 oy bo'ldi-da. O'g'oray mana jonivorlar. Vobshun boyka bo'lib ketibdi bu. Qanchadan olganingiz endi bularni aka, anguslar siromas aka? Anguslar 13 million, 13 yarim milliondan olingan. 13 yarim milliondan olingan. O'shundan berisiga yemlanyaptimi endi? Bular nima yeb turishdi aka? Paxtaning yemi bilan filoz, tepa kunjara. Primerni bitta molingiz oz necha pullik yeyapti o'rtacha? 15 million yesa kerak, 20 million. Ha, oz berilar ekan-da nima ana, unaqa silos bilan nima dedingiz aka? Paxtaning chiqindisi. Ha. Xudo xolasa mana qiziqqan ukalarimiz bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar mana mana u ham bular kurashchi bo'lsa kerak. Bor, bor, hammasiniki bor. Hammasiniki bor-a? Bitta mana bezocha olaman, bitta. Mana bu? Ha, ha. Uning kichkintoy aka. Mana xolasa mana ular bari sotiladi, u bezocha. Orzon usulda boqibsiz-da, kunjara ham yeydi-da atagi almashtirishdi. Kunjara kuyna muchka yeydi. Bir 500-600 milli atrofida yerkanda bir oyda 700 millik oldi. 700 millik boradi. Xudo xolasa. Mana ko'rib turibsizlar hurmatli obunachilar, mana tepa tomonlardan ham o'sha bir xil deb qo'ygan jonivorlar. Arqadan ham o'z. Modda bitta katta angusiz bor ekan, qolganlari jaydanimi nariga ekan? Ha, narigilar jaydani. Aytyapti. Bir ishqovchilikka boqibsizlar, aka? Ha, uni pastani baqamiz. Ha, nimada? Xudo xolasa. Xo'p, aka endi bu bularning narxini aytib o'tib ketaylik endi. Nech puldan deymiz aka, tarozigami yo turish uchunmi aka? Taroziga endi 40 ming qilib beramiz, chapcha yo'l qilib beramiz. O'zi 40 42 deyshapti hammasidan. Siz qaroqdan jicha yo'l qilib beramiz. Agar oladiganlarga bo'lsa 40 mingdan kami bor-a, xudo xolasa. 40 mingdan jicha kam etilgan, jay ko'p emas. Ha. Xayriga o'tib beramiz. Xayriga o'tib berasiz, xudo xolasa. Xo'p. Endi oyog'ida bo'lsa turishcha unda kelib ustida gaplashaverasizlar-a? Farqi yo'q. Ahli esa turishcha ham sotaveramiz. Bo'laveradi. Qo'ylar ham 70 kilo, eng pasti 50 kilolik qo'ylar, qolgani 70, 80. 50 kilodan boshlab 70 kilogacha bo'lgan mana qo'chqorlarimiz bor. Hozir nari tomondagilardan ko'rsatib o'tib ketamiz.
Bularda ham akamiz boqishda ham vohshum keltirib qo'yibdi mana. Faqat quruqda yeydi. Paxtani anaqasi sho'rxa deydimi? Sho'rxa. Yana kunjara-punjara ham yeydimi? Ha, kunjara ham uchga yeydi bular. Bular-a qo'chqorlari? Ha, hammasi yeydi. Haqiqiy bir dehqon aka ekansiz-da aka. Ishqvosilikka boqargansiz-da aka. Ha, biz shu paxtani yemiga olib baqamiz-da. Yo'q, yo'q aka. Oma mana sharoitlar ham mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar, zo'r. Buqola vohshum zo'r. Endi ichkaricha qorong'i chiqib qolyapti. Arka tomondan bitta olib beraymi aka? Ha, arkadan ham oling, orqasidan tasofi. Bo'ldi mana, hozir orqa tomondan olaman, ko'rasizlar qani. Sizlar ham bitta mo'jiza qilinglar-chi, nechkilar-nechkilarlardan aylanarkan. Mana bu bola jonivor. Shu tomonlarda mana. Qiziqqan ko'kalarimiz bo'lsa aloqaga chiqaverasiz-da, qo'shib o'tib ketdi jonivorlar. Mana unga jichcha bor ekan aka. Endi jichcha bor. Ash to'lmab, qolgan hammasi to'libdi aka. Ha, hammasi to'lib. Mana olizam boshim lobar aka. Hozir abitta qonni och holatda-da endi. Ha, ular yekmaganli yemaydi. Xolos ertalab kechki. Ertalab kechqurun mana. Hozir soat 2-3 bo'lyapti. Abetki 2-3 ta syomka qilyapmiz. Hozir. Mana u ham prosta to'lib qolaydi bitta aka, xudo xolasa. To'lib qolaydi. Zo'r aka, xudo xolasa ko'z tegmasin, yaxshi boqibsiz. Buni qonni ochligiga suvay ko'rib xolos, lekin buni ham bitta boshlaydi. Bu kechib edi yemini yeganda ko'ray. Bu mollar umuman vohshum gumbillab ketadimi aka? Gumbillab ketadi. Xo'p, endi qo'chqorlarimizni ko'rsatib qo'yamiz bu tomondagilarda aka. Keyin tushadigan joy bu tomonda. Silyos yama nari tomonda. Nari tomonda. Mana hurmatli obunachilar. Nechta bitta ovshi soni aka? Nechta dedingiz? Bitta 40 ta. Bitta 40 ta? Ha, bu 20 ta, 22 ta. 10 ta 10 ta qilib bo'lib qo'yibsiz-da bularni. Ha, 10 ta 10 ta qilib bo'lingan. Tushmasagana yaxshi, bir-biri bilan. Ha, bir-biri bilan o'smaydi bular. Oldida mana hurmatli obunachilar. Kepeda o'zini tashing, kunjara shartda. Oldida mana hurmatli obunachilar yemlari ortib yotibdi mana. Qo'chqor boqsang shunaqa qilib boq degandek qilib qo'yganlar ekanmiz. O'zim qo'chqor bo'laman, qo'chqor go'shtini yemayman deydi-ku mana. Kela orasizlar. Bularda narxini necha puldan qilib beriladi endi aka tarozi? Narxi 45 dan 48 gacha. Hali kichini baqmalarini 45 qilib beraveramiz. Hali semizlarini 48 mingdan qossoblar ham olib ketib so'yibyapti. Ha, ha. Qotar qilib beraverarkan. Effekt beryapti, qossoblar ham so'yibyapti-ku. Endi asl niyatimiz asl qurbonlikka asosiy. Qurbonlikka asl novosa ham qo'yam qurbonlikka ataganmiz-da. Xudo xolasa. Orqadan ham o'g'ri. Bo'ldi, hozir orqa tomonlardan ham bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Lekin etvoshi joyida ekan bu. Ha, yetti juni yo'g'i qo'yiladi. Juni bo'lsa ham bilinmaydi. Bu juni yo'q. Naborot yaxshi chiqadi, yetti yaxshi. Voh jonivorlari, bitta arashakka tortgani ham bor ekan-a. Buni ichida aralar, zotga ham bor. Asl to'g'ri kelganini olib kelib baqoramiz biz. Faqat go'shtga boqargilar. Ha, go'shtga faqat. Jonivorlar qaraydi. Hali bularni yana dakansa boqaman desalaring ham bo'laveradi. Kelaverasizlar, xudo xolasa talashib tortishib, kelishtirib olib berishadi, xudo xolasa. Ha, bu kelishtirib beramiz. Mana sharoitlar mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Boqish ham ajoyib holatda. Qo'nishini ham bo'y balat ekan. Hammasi dumbalari mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Darsillab turibdi mana. O, mana ust bo'yishyapti, ust shuyapti. Och qolsa ust cho'ra shekilli, aka. Bular endi hurmatli obunachilar, undan tashqari bu akamiz mana hozirgi holatda, hozirgi vaqtda mana shu paxta ham ishlab chiqarilar ekan bu yerda. Haligi to'shaklarga ishlatiladigan oppoq unaqa toy paxta qilib chiqarib berilar ekan-da aka. Ha, shunaqa kelinlarga chiqariladi. Ne gapni, hasharchilarga deng. Xudo xolasa, bu yerda endi u toy qancha endi bu nechta? Bu kilosi 13 ming, 14 ming, 15 ming, 6 ming, 18 ming, mana 13 mingdan 18 minggacha. Toy paxtalari. Toy paxtalari, kilogrammi. Keyin kilosi 25 kilodan. Mana shu yerda o'zlaringiz qayta ishlab, chiroyli qilib chiqarib berasiz. Ishlab, zavoddan olib qayta ishlab. Bu yerda aldaqa xo'jalik qo'shilmaydi, faqat toza paxta. Toza paxta chiqadi. Xudo xolasa, mana qiziqqan aka-ukalarimiz bo'lsa, mana aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hozir mana toylarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Keyin buni o'ttirmaydi, qirqlanmagan. Mana shunday ashy ayyo, shunda olib qo'yiladi. To'shakka solinadi, ishlatiladi. Buni endi aka, misol uchun boshqa viloyatlarga ham dastavka qilib beraverasizmi, masalan? Ha, dastavka bor, dastavkalar bor.
Kelishamiz boshqa viloyatlarga dastlab. Buni kiloga keldingiz mi yo toyi shunday? Kiloga 13 ming 18 minggacha 13 14 15 16 17 18 5 xili bor. 5 xili bor ekanda. Endi buni sifatiga qarab turib, mana sifatiga qaraladi. Shunday tiqilaveradi mana shular to'shak. Axir ko'proq olganlarga bonus bonuslari bormi? Haqqi beramiz. Xudo xolasa. Tirikchilik hujjatlari bor. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, mashina kerak deb nomlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Manzilimiz o'sha Oltari Zilxada. Xudo xolasa, katta avyomda ham qilib beraveradi. Hammaga omad, sog' bo'linglar, bizning kanalimizdan yaralashmanglar.